Бүгүн 2021-жылдын 4 апрели, туугандар. Биз Оштогу тоок базардабыз. Сиздерге тооктордун бааларын билип беребиз. Мына жерде чөжөлөр, чөжөлөрдөн баштайбыз экен. Мына чөжөлөр кимдики? Мына кимден экен? 250 сомдонбу? 250 сомдон дейт ушул чөжөлөрдү. 250 сомдон. Мыналарчы, эже? 130 сомдон. Мынасычы? 130 алам. Бул дагы 130. Мынасычы? 250 сомдон мына. 250 сомдон. Так. Антас. Эже, сиздикиби? Мынанын баасы канча? 200дөнбү? Не порода? Бройлер? Бройлер экен. Тоокторду канчадан сатасыз, короздорду? 1200, кеми бар. Мына кара чөжөлөрүңүзчү? 150 сомдон кара чөжөлөр. Мына. 150 сомдон. Базар баасы. Мына дагы сизденби, эже? Так. Улантабыз. Мына жерде. Ака, сиздикиби? Эже, сизденби? Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Чарчабай. Чарчабаң, эже. Канча сомдон деп атасыз бул чөжөлөрдү? Кеми бар. Не порода? Өзүбүздүн кадимки кашак порода. Өзүбүздүн кашак тооктор, а? 200дөн дейсизби? Бирок өтө көп ар кандай түрлөрү. Көбүрөөк алса 150дөн кылып бересизби же? 160 дейт. 160 сом кылып Эч ким бересиз. бере албайт мындай. Мен өзүм чыгаргандык үчүн. Мында ошо баадан, а, мыналар дагы? 120. 120. Не порода бул? Брам браун деген. Бройлерби? Браун. Брам браун. Брам брау. О. О, өзүбүздүн эле чөжөлөр. Булар канчадан? 60 сомдон мына. Өзүбүздүн кадимки чөжөлөр. Так, соодаңызды берсиңиз, а? Кайсыны 600 сом деп атасыз, эже? Мына кызылды 600 сомго деп атасызбы? Сиз 650? 650 сом экен короздар. 650 сомдон. 600гө сурап атат. Бербей атат. 650 кылың дейт. Так. Бизден алыстабай турсаңыздар жакшы болот. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Алдыңызбы даканды? Канча сомго алдыңыз? Баасын айтып коюң. Алган бааңызды 700 сомго алдыңыз. Болду. Мына 700 сомго алып тур ушул дакан корозду. Соодаңызды берсин. Ака, ушундай эле. Е, короз кимдики, ука? Меники. Сатасыңбы? 1000 сом. Неге? Сүрөткө алып, сүрөткө алмайң? Неге албайын? Мына. Сүрөткө алмайң дейт. Ака, корозду канча деп атасыз? 500 сом. Мына. 500 сом короз. Азыр колго тийиши 650 сом. Ана, колго тийиши 650 сом экен. Кыйкырганбы? Ооба. Кыйкырган. Сеники канча сом, ука? 700. 700 сом. Кыйкырганбы сеники дагы? Ооба. Мына 700 сомдон экен кашак короздар. Каз кимдики экен, сиздики ооба? Баасы канча сом? Баасы, акчасы? 150 сом. Пулу? 150 сом? 150 сом. Кеттиби, баракабы? Тең бараканы бериң. Бараканы бериң. Реальный баасын айтып коюң. 1500. 1500 сом. 1500 сом каз. Так. Улантабыз. Мына үндүктөр сиздики ака? Канчадан деп атасыз, эже? Ооба. Короз экен, а? Баардыгы короз канчадан? 2500 сомдон. Болушубу? Же кеми барбы? 2500 сомдон болушу. Мына. Так. Көрө береличи. 700дөн берди. Tovuqlar 700dan baba. Mына 700 сомдон tovuqlar. Мынакей. Тууп атабы? Yo'q, cho'jadan. Ha, cho'ja tovuqlarmi? Cho'ja tovuqlar 700dan. Oldingiz baba? Sotamiz. Qancha so'm? 1000 so'm kam bor deyapti. 1000 so'm kam bor. Dakanmi kishbi? Ha, dakan o'zi. Dakan. Cho'jalar qanchadan ekan aka? Ova, qanchadan cho'jalar? 80 kam bor. 80 so'm. O'zingizning qashak tovuqlarmi? 80 so'm. Uka, xo'roz qancha so'm? 900 so'm kami bor. 900 so'm kami bor. Yo'q, endi kerak. Tak. Ya satasizmi uka buni? Qancha so'm? 250. 250 so'm. Erkakmi? Qiz bola. Qiz bolami? Qiz bola 250 so'm. Tak. Ko'raylikchi. Xo'rozlar sizniki o'zi? Meniki. Sizniki. Qancha so'mdan xo'rozlar? Hammasini olasizmi yo bitta olasizmi? Ya bosinla bilaman men aka. Bahosi 800 so'mdan aka. 800 so'mdan bosi mana. Buni oqchi. Bu ham 800 so'm. Bu da 800. Qanchaga berasiz? 600 so'mga beraman deydi mana xo'roz ekan. 600 so'm. Seniki qancha so'm uka? 800. Mana xo'rozlar kimniki ekan? Oldi. Qancha so'mga sotildi? Bilmay qancha sotildi. Bunalar kimniki ekan? Onlar qona bolalar. Seniki ukam bordi. Ha, egasi orqasida turadi ular. Sizniki? Keng boshini aytib qo'yingchi. Bahosini hozir 350 so'mdan oldim. 350 so'mdan oldi u. 400 so'mdan berayin, satmaysinglar bu maga. Yo'q, biz so'yg'on oldik. Ha, so'yg'oni bor. 400 so'mdan satsanglar olam. Mana. Mana cho'jalar kimniki ekan? Sizniki qancha so'mdan aka? 124 so'm. 120 so'm. Mayli, xo'psin. O'zingizning qashaklarmi? Qancha so'm? 1000 so'm. Mana. 1000 so'm. Qanday savol, yaxshimi? Mana qancha deb o'tasiz mana qora xo'rozni? Jersi? Jersi 1,5 ming so'mdan deydi. Uchovi teng 1,5 mingdanmi? Mana. Uchovi teng 1,5 ming so'mdan. Ova, qandaysiz? Charchab aytasizmi? 1200 so'm. Mana. Bunachi yapon xo'roz bu. Yapon. Yapon xo'roz. Bu qancha so'm? 500. 500 so'm buna. Yapon xo'roz 500 so'm ekan. Tak. Buna kimniki ekan? Aka, sizniki? Boz qancha so'm? 600 so'm. Buna. 600 so'm. Tak. Telefon mashina bilan endi bar. Qanday savol? Yaxshimi? Sizdanmi? Qancha so'mda o'tasiz? 700 so'm. 700 so'mdan. Ko'k xo'roz. Sal terroristroq o'xshaydi. 700 so'mga. Bunalar kimdan? Sizniki? Qanchadan o'tasiz? 600 so'mdan. Mana. 600 so'mdan buna xo'rozlar. Tak. Ulan. O'limdan chiqdi-da. Cho'jalar sizdanmi? 250 kami bor. 250 so'm kemi bor deydi. Qachon tovuq? O'zingizning qashak tovuqdir. 200dan berar ekan, deyver. 200dan beraverasiz. Mana. Tak. Kimniki ekan bular? Tak. Aka, xo'roz qanchada o'tasiz? Xo'roz 1200 ga oldim. 1200 ga oldingizmi? 1200 so'mga olib turish xo'jalik xo'rozni. Tak, aka, bosilni aytib qo'ying. Bosi aytmaysizmi? Cheksizmi bosi? Ha, ana, qilayotgan-ku. Bo'ldi, shunday boshlashdi aka, jo'q aka, aytavering, qo'rqmanglar. Ya, ey. Qanday aka, yaxshimi? O'rdaklar qanchadan? Ha? O'rdaklar. Manovi xo'rozi 1000 so'm deyapti. Manonisi 700 so'm. Xo'rozi 1000 so'm, mastagi 700 so'm, ha? Мынакей, өрдөктүн баасы. Кандайсың, укам? Сеникиби? Канча сомдон? Короз 1300 сом. Тоогу 1000 сом. Корозу 1300 сом деген, а? Мына. Кемитип бересиңби? Кам. Сиздики ооба? Мына, кеми бар. Индиктү канча деп атасыз? Индикти кана кой берсин. Жаман убакыт коюш чыкпаса айтасың. Охо, бул бир койдун немеси го, а? Канча сом баасы? Баасы 2,5 деп атам. 2,5 миң сом мына. Мен эми кармап турам. 2,5 миң сом. Бир көтөрүп коң. Мына. Соодаңызды берсин, ооба. Сизден бака короз бар. Сеники корозлор канча сомдон? 1200дөн. 1200 сомдон. 1200дөн корозлор. Японду канчадан деп атасыз, ака? Канчадан деп атасыз японду? Саудалашмайды. Бир жубу 1000 сомдон дейт. Мына. 1000 сомдон жубу. Дакан мастекти канча деп атасың? Канча сом? 1100 сом мына. 1100 сом. Мынакей. Мына 1,5 миңби? 1,5 миң сом. Мына кимден? Канча сом? 1000 сомдон экен. Мыначы ак? 950. 950 сом. Бул дагы 1000 сом. Бул дагы 1000 сом. Жубу 2000 дейт. Мынакей.